Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, chorva ishqibozlari, sigir ishqibozlari. Mana bugun 10-sentyabr, haftaning seshanba kuni 2024-yil. Biz sizlarga Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Shahand qishlog'ida Bahromjon ukamizni fermasidan dehqon sotiladigan 3 ta bo'g'ozmi bular? Ikkitasini mana bo'g'oz aka, Ramajon aka. U nariga ikkitasini qo'yib qo'yganman. 2 ta ona bo'ladi ekan. Shunaqa ekan. Yakka sigir ham bor shekilli. Adashmasam shunaqa. Akalar, videoni albatta oxirigacha ko'rib, layklar bosib, qo'llab-quvvatlab. Mana layklar bosib, qo'llab-quvvatlab qo'yamiz. Kanalda mehmonlar obuna bo'lib qo'yamiz. Assalomu alaykum. Omonmisiz? Yana bir bor ko'rishib olaylik. Tinchmisiz? Obunachilar uchun-da. Yuring, bir ko'rsataylik chiqani. Ne aylantira mana. Ramajon aka, bu bo'g'oz 6 oylikdan o'tib qolgan, 7 oyga yaqin. Rossiyskiy parodadan old kurak kuragi. Bo'ldi, qarang, hozir shuni ko'rsatib qo'yaylik. Tashqarida bitta ma'lumotni olamiz. Mana bu ikkinchisi. Ha, bu yakka qisir. Bu ikkinchisi. Bunisi uchinchisi. Bu uchinchisi, bu ham qisir yakka. Yo, qisir emas, buni qo'yib qo'ydim, noaniq hali. Bu 4-chisi. Ha, bu 4-chisi. Emi yotdi. Endi qarang, bitta tashqariga olib chiqasiz. Tashqarida bitta ma'lumotni beraman. Ha, birinchisidan yechib olib chiqoringchi. Xo'p. Akalar, layklar bosib turamiz mana. Xudo xolasa. Dehqonlardan aytilgan narxlar qoladi. Savdolashib olaverasizlar. Chunki meni shuni xarakterim bor. Dehqonlar bilan tortishmayman. Savdolashmayman. Savdogarlar bilan savdolashamiz. Mana dehqonlardan. Qani, necha oylik dedingiz? Bu 6 oylik, 7 oylikka yaqin. 6 oylikka o'tib qoldi aka. Buni oldin sog'ib ichgansizmi? Yo'q. Men buni 3 oy, 3 yarim oy oldin o'zim olganman. Ha, qiziqishga olgansiz. Ha, qiziqishga olganman. Endi hozir pul zarlab sotyapman. Ha, yaxshi. Kurak 6 ta. Tinchlikka mahr. Ha, tinchlikka yaxshi ketdi. Xursandchilikka bo'lsa bu. Bo'yini necha chiqadi? O'lchadingizmi? Bo'yi 1.40 dan 1.45 gacha, deta 1.43 atrofida. Tishini endi ochib qo'yingchi. Tishi 6 ta. Buni qancha sut beradi deb egasi sotgan sizga? Buni endi egasi 25-30 litr beradi deb sotgan menga. Tishi mana 6 ta. Xo'p. Bo'ldi akalar, 8 oylik oltini ham rasman tenglarga yo'q. Yo'q, yo'q. Yosh, o'ta yuvosh mol. Bitta torting chiqani. O'ta ham yuvoshki. Yigirmatagacha dedingizmi ustini? Ha, 20 ta atrofida deb sotgan menga. Oma, yaxshi. 3 oylik dedingizmi? Yo, 6 oylik, ortiqroq 7 oyga yaqin. Bo'g'oz. Buni o'zi anaqasi bormi? Bor. Tekshirilgani? Aniqmi? Garantiya. Ertagalik olgan odam 3 oy kutgandan keyin ana bo'lsa. Yo'q, yo'q. Xijolatli. Ko'rganman, o'zi bilinib turibdi, qo'lga kelib turibdi bola. Bo'ldi, agar qo'lni tekizdirib tekshirib biladigan akalar bo'lsa, kelib ko'rib tekshirib olishi mumkin. Ha, tekshirib. Yoki uzida tekshiraman desa, uzi analizlari bo'lsa, Telegramda tashlab berasa. Tashlab beraman akalar. Bo'ldi. Pulini aka kelishtirib, puli chiroyli qilib aytaverasa. Puli yopishtirib aytib qo'ya olayina. Bo'ladiganini aytib qo'ya qo'y. Maqsad sotishmi? Ha, sotish. 18.5 million bergan akalarga berib yuboraman. 18.5ga? 18.5 million. Bo'ldi, torting endi. 18 million 500 bo'lsa ketdi. Akalar, laykni bosib turamiz. Bitta hammasini ko'rsatamiz. O'z so'rdona ekan. Chiyani bor. 1.43 dedingiz bo'yini? 1.43 ha. Hozir o'lchadi. Hozir tutamlarini ham shuni ko'rsatib qo'yaylik. Yana ostlari. 4 ta ekan. Yuvoshligini bir tekshirib qo'ying ekan. Yuvosh aka, xolosa. Bo'ldi. Yo'q, kepyapti. Yo'q, yo'q, qilti yo'q mana. Bu tarafidan soyini ham olmaydi. Bo'ldi, yuvoshmi? Bo'ldi, kings. Nima bu endi? Qisir bu. Bu qisir. Suti bor, yakka. Suti bor, yakka. Sog'ib ichayotgan molimiz. Olib chiqasizmi, yana shu yerda ko'rsatamiz. Olib chiqaveraman. Bo'ldi, olib chiqing. Qancha suti bor endi? Buni suti Ramajon aka 5 litr bir kunga. Ha, 5 litr. U
8 litr, 10 litr deb aldash kerakı yo'q. Molni badani yaxshi. Ha, molni badani xohlasa. 2 tami yo 4 tami? Yo, chi 6 ta. Shoqi zo'ru. Yosh sigirlarga o'xshaydi shoqi. Buni bolasi qayerda? Buni bolasini sotib olganman. Buni yemayib turibdimi? Yemayib turibdi. Kecha ham qochqisi keldi, kecha volkini qo'ymadim, to'g'risiga kuyukka keldi, o'tib yubordi. Ha, kuyukka keldi. Bugun ham kuyukka kelib turibdi lekin. Yana 18 kun agar kutasiz. Agar ehtiyot ana qilsa. Hop, janob, badani yaxshi ekan, o'g'lim. Badani yaxshi. Qo'yib sigir qilaman deganlarga chini bitta ochib qo'ying chaqa. Ko'rgansizmi chini? Chini ko'rganman. 6 ta. Ha, aniq. Aniq. Bo'ldi, labzingizga ishonaman. Bo'yi necha aka? Bo'yi 1.30. Ochiq oshiqroq. O'lchagan, o'lchadingiz-a? Ha, o'lchadim. Voy janob, bo'ldi. Olib kiravering, ko'rdik-ku. O'ta sog'lom ekan mol. Hozir narxini ichkarida aytamiz akalar. Hoy, hoy, hoy. Qasi yemlab olibsiz-da, aka? Ha, yemayap turgan mollarda. Nihoyatda. Bu novoslar boqi deganda aql. Onalarını iki tarafa tartıp alabiliyoruz. Bir tane novos bakan egensi aldın ha? Novoslardan bağırdı, 10 tane novos bağırdı, sattım. Şu novoslar işte yem yiyip dururken mallardı, hamasi. Turt egen, yuvaşlı günümde tekşirip bir tane arkana yatıp koyun ki yani. Çin'i yendi kursasak olayken de. Ne açın ki Çin'i, böyle koyun ki. Hafaz. Olsa, siz geç kalmasın da. Herkes Çin'i video kutuşa varın dese. Doğrusu bu ziz videoyu alamayız. Kızım, ne yapardı? Bir olgan men. Tishini ochish kerak, syomka qilish kerak. Bunda mana biz hamma ishni bajarib berib ketamiz. Oho, biski. Yo'q, o'g'ot ekan, ha? Yem yeb turibdi endi bu. Og'zingni och. Bo'ldi, qo'yavering aka. Ishandik. Chatmasmi? Ikki marta ishandik, baribir. Ko'ngil olmay so'radi. Pulini ayting buni. Buni bo'yaga kelishtirib ayting. Buni puli bo'ladiganini aytib qo'yaylik aka. 12 yarim million berganga berib yuboraman. Nega? Yarim-yarim aytasiz, butun-butun ayting aka. Bo'pti, 12 yarimmi? 12 yarim berganga berib yuboraman. Ketdi. Bunisi bir hafta oldin qo'ydik. Suti bor. Suti 8 litr. Yoshi katta kurak, ha? 8 kurak. Ko'zi doqi bormi? Yo'q. Ko'zlari ko'zi menga shunday ko'rinyapti. Ko'zlari yaxshi lekin. Ishni nima shekillik. Aha, yaxshi ekan ko'z. Yechib olib chiqayman buni ham aka. Ixtiyoringiz. Olib chiqaman desangiz, bemalol. Biz siz aytganda qilib ko'rsatib beramiz aka. Xafa uchun aka. Bizdan nima ketdi aka? Tutamlari 6 ta ekan. Tutamlari 6 ta. Bo'lsa sigir qilaman desa, lekin sigir qilaman degan odamga tuqquncha eng qizig'i sut beradi. Bundan tuqquncha sut beradi ekan. Bu bolasi ko'rdi ekan. Qani. Chi nechta 8? Chi 8 ta. Garantiya 8 ta. Bo'yi. Bo'yi 30 bilan 40 ta orasida, deta 35 shunaqa. Mollar zo'r boqasi ekan-a, ko'rsangiz. Hozir yaxshi boqaman. Haqiqatdan ham mollar eti nihoyatda baland ekanlar, endi mana. Mollar o'ti yuvosh. Buni tushovi bor, tushovi yo'q o'zi aslida. Bollar qo'qadida tushov qoladi. Katta sigir ekan-da. Ha, katta sigir. Tepib nitmaydi. Uni bolasimi? Uni asli bolasi aka. Tuqqan. Shunga qarab intilyapti-da. Intiladi-yu. Nadagi sigir bola qilib olganda, hozir emizmaydi buni. Qanaqasi endi bu tug'ib narga ina qo'ygan. Bilmayman, tuqqanda ikki marta tashqarida ko'cha hovlida tuqqan, ikki marta emgan, tashqi uy og'liga olib kirgandan keyin begona sirab olmay qo'yganda. Ha, joyini sal ichkariroqqa boylaganimni hisobiga yaqinroq sigir emib shu bilan bola qilib olgan. Bo'lib turadi. Eng asosisi tuqqan onami yoki boqqan onami degan savolga javob kam edarada qolib ketdi. Pulini ayting endi. Mana shu holatda 5-6 kunlik bo'ldi qo'yilgani. Ha, 5-6 kun qo'ydim. Bo'g'ozam deb bo'lmaydi, qisiram deb. Qisiram deb bo'lmaydi. Endi peshana tavakkal. Mana shu holatiga olaverasiz, agalar. Lekin badani yaxshi ekan. Badani yaxshi. Xo'p. Ayting pulini. Puli aka, buni ham bo'ladiganini aytib qo'yaymi? Ha, 16 million berganga berib yuboraman. 16 million. Ha. Bu taroziga tortgansizmi? Yo'q, tortmaganman. Bo'l, ketdik.
Arazi tortmaymizayiz. Buncha kuladi bu menga. Oha. Mollayiz. Oho. Hey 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 hey. Mikrofon chiqib qolmasin aka. Buni 6.5 dedingizmi? 16 million berganga berib yuboraman. 16.5. Yarimini so'ramadim. 16.5dan 16 ga tushirdingiz. 16 berganga berib yuboraman. Aga, fonni yarim-yarim deganingizni men sarlovhaga bitta yaxshi gap to'g'ri qo'ydim-da. Bu haligi yuvosh sigir. Ana uni bola qilib olgan. Haligi bo'zak. Mehribon sigir. Mehribon sigir, o'ta yuvosh. O'zini bolasi qaytdi buni. O'zini bolasi men qisir olganman. Yakka. Juda silliq ekan-da joyingiz. Men silliqda sirg'anadi o'shanga. Tortamiz qani. Avju, ana u. Sakrayapti, yo'q tushdi. Bo'g'azmi, qisirmi bu? Bu ham o'sha bilan teng bir hafta oldin qo'yilgan. Garantiya yo'q. Ana uga qo'ygansizmi, urib qo'ygansizmi? Urib qo'yganman. Ha, uruqqa endi. Men 2 marta uruqqa qo'ydirib, oxir navosga bordim. Yo'q-a? Navosga borgandan natija kutsangiz bo'ladi, uruqqa qo'ygandan natija ko'proq yo'q. 70 ga 30. Yo'g'i 70. Xo'p, nima qilgan bu? Suyali toshganmi? Suyali bor. Ha, suyali bor. Buni 3 marta qildirdim. 4-inchisiga har 5 kunda qilinar ekan. Donasini 50 ming so'mdan qilyapti. Endi yana 3 kundan keyin vaqt keladi. Shu 4-inchisidan keyin ketadi. Suyali bor. Eybi. Atak mol o'ta yuvosh, qilti yo'q. Mehribon. Mehribon, marash nimaligini bilmaydi. 4tami? Kishi buni 6ta buni ham. Endi 8-inchisini yorayapti. Mollaringiz o'zidan yosh ko'rinadi ekan. Bunday tashqaridan qaragan odam yosh ko'rinadi ekan. Semizligini hisob bo'lganmi? Hop, ko'ringchi. Qarindi, ichkarida gaplashamiz. Molla yetti zo'r ekan. Molni yaxshi boqsa ekan, ko'z tegmas. Bu bolasini endi qaysiga qo'shib berib yuborasiz? Bolasi nima? Endi mana mashinada bola qilib yuribdi shu. Demak, aliment to'lamaydi hech kim. Yo'q. Hech qanday anaqa yo'q. Bo'ldi. Haydang. Hozirda endi ana qo'yotmasin, ta obunachim. Bu onani davoy dastoni yo'q. Yo'q, yo'q. Bo'ldi. Rasa. Mana unda sirg'anganiga moch cho'chayapti-da. Bir marta silliqqandan keyin. Ozi kelgan qatiqda ham pullar bichatdi. Shunaqa. Bu ekan. Hayt. Qani, narxi nech pul aytingchi? Narxini eshitib yurib ketar. Buni ona bolaga aytaman-da, Ramazon aka. Yo'q. Butun qilib ayting. Ko'p o'yla. Butun qilib aytaymi? Bo'pti, yarim qilib aytavering, ko'p o'ylanmang. Yo'q, butun aytib qo'ya olay. 20 million berganga beraman ona bola. 20 million. Bo'ldi. 20 million. Bolasini ko'rsatib ko'ringchi. Bolasi tashqarida. Bolasi 20 million. Buni aytuvchi. O'zimizning mesning shvetlardan. Rangi, toni o'sha qoraroq. Qora shvet, germansk shvet dedi. Shuni to'ni. 20 million dedingizmi? 20 million bo'lishi. Xo'p, 20. Asli mana bu tuqqan bu sigir. Ha, shu sigirni to'nidan ekan bolasi ham. Ha, shu bola shu tuqqan. Xo'p, bitta qaytarib o'tib keting narxini 20 million. 20 million. 16 million. 16 million. 12.5 million. 12.5 million. Bular lekin tutamlar toza ekan. Ha, sog'ib olingan ekan. 18.5 million. 18.5. Berganga olib ketaveradi. 7 oyga yaqin bo'g'oz. O'zingizdan qolar gap yo'q, bu aka. Endi bitta olamiz, ikkita olamiz, uchta olamiz deganlarga o'zingiz bilib qancha o'tib berasiz? Ikkita olsa, uchta olsa, to'rtta olsa. Ramazon aka kelishaversin. Savdolashiladi. Ha. Dastavkaga imkoniyat bormi? Yo'q, imkoniyatim yo'q. Dastavkaga imkoniyat yo'q. Manzil lokatsiyasini tashab qo'yamiz akalar. Bemalol kelib yoki shu bo'yagamizni o'zidan olaverasiz. Telefonlar aytib qo'yingchi. 97lik. Aha. 426 22 44. Manzilimizni bitta o'zingiz haligi orientirlari bilan tushuntirib qo'ying, uyingizni manzilini. Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Shahand
Shahand qishlog'i Oqovadan. Harintir asfalt yuzida tekstilni fabrika bor. O'sha Harintir olib kelaveradi. Ha, o'sha Harintir Shahand sanatoriyasiga yetmasdan. Dala do'konmi degan? Dala do'konda oldidan to'g'ri kirib kelishsa. Dala do'kon ko'chasi bo'lib qolibdi endi shu nom bilan bog'lanib ketdi. Dala do'kon ko'chasi desam Damas'lar o deydi. Bilyapti. Akalar mana shu yerga kelib ustida savdolashib, tortishib, talashib olaverasizlar. Hammaning chorvasiga, topganiga Alloh baraka bersin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.